Assalomu alaykum, Mirishkor avto kanali muxlislari. Mana bugun sizlarga zo'r Nexia 2 ni tiniqchasidan topib qo'ydik. 2009 motorxonasiga keladigan bo'lsak, xo'sh, soni stramblyor, prostoy varianti, propan gazchalari bor. Xo'sh, radnoy kapotchalari ham. Boltlari umuman kulish tegmagan. Mana kirlalarni ko'ring, kirlalari umuman kulish tegmagan. Xo'sh, chashkalarini mana. Chashkalar umuman yechilmagan, chashkalarni ham olib qo'ying, boltchalari yechilmagan. Kirlari ham yechilmagan. Usultilla pechat turibdi, mashina afshim qurt. Xo'sh, akkumulyator tayyorlanib ham olib qo'ying. Shinavandalar uchun-da bu akkumulyator tayyor, umuman zang yo'q mashina. Motorxonalar juda ideal holatda turibdi. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, prostoyda salonni luks qilingan, aka o'zlari uchun luks qildirgan ekanlar. Eshiklar tayyor germetiklar pechat turibdi. Xo'sh, salonlari chihol polik qilingan, endi o'z uchun yana bir yangilab olasiz, qimchisiga qilib. Endi dehqon mashinasi, akam o'zlari musofirda ekanlar, telefon orqali gaplashdik, general daverimiz bo'ladi. Kalit qani kaliti? Xo'sh, probega keladigan bo'lsak, 152 ming probega. Probega haqqoniy o'zini probega salondan olganman deyaptilar. Xo'sh, arqa bagajlarni o'zi bitta tema, o'rtoqlar. Arqa bagajlar yangi mashina qanday bo'lsa, o'sha holatda turibdi. Mana orqasini ko'rsatib yuboramiz. Zangchalar sal utobnikchamdan ketadi, mashina purishlar biladi. Arqa mana germetikchalari zavod holatda turibdi. Kapotlar yechilmagan. Eshiklarning tayi germetikasi ko'chmagan, zavod turibdi. Kirlachasida mana shu yerda zangchasi bor. Ozgina. Mana oldi eshiklarni tayini ham tushirib olasiz. Xo'sh, tarpeda, apshipkalari hammasi joyida. Mashina badani ham zavodda qanday bo'lgan bo'lsa, o'sha holatda turibdi. Xo'sh, mashina narxiga keladigan bo'lsak, akamiz musofirda 1 yil qiynalib, palon so'm dollarga olganman dedilar. Aka, u narxi yo'q deb tushuntirib, vaziyatni 42 millionga qo'ydik. 42 millionga qimmat deyishlaringiz mumkin, lekin 2015-2016 Nexia yo'q bunda. Aniq bilaman uni. Murojaat uchun telefonlar 99 335 0075. Yana kesalari ustida o'tib beriladi.